Opalar, YouTube ahli, mening obunachilarim, obuna bo'lmaganlar, mana men va'da qilganimday barchasini qilyapman. Mana TNTlar challenge o'tkazdim. Mana kecha qo'ygan videomdan 23 ta obunachi va 30 ta like kelgan ekan. Ikkalasini qo'shdim. Jami 38. Nimaga deganda, har bitta TNT ikkita like deganman. Ikkita like, bitta TNT, to'g'rimi? Bitta like, bitta obuna, bitta TNT. Ya bu challenge o'tkazdim. Agar bu challenge davom etadi, yana obuna bo'lingizlar. Ertan ham shu challenge davom ettiramiz. Obuna qancha ko'p bo'lsalaringiz, men TNTlar shuncha ko'p bangillataman. Endi bu TNTlar portlataman hozir. Mana TNTlar endi bangillatish vaqti yetib keldi. Mana qanday ko'rinishda bo'lishini ko'ringizlar. 38 TNT. Mana 38 TNTni portlatdik. Mana 38 TNT portlatib qoldik. Bu challenge erta ham davom etadi. Qancha ko'p obuna bo'lsalaringiz, biz shuncha ko'p TNTlar portlatamiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz.